Allah'tan korkuş yok. Ya namazı ya başkası yok. Ya diniye ya dünyasına faydası bulmayan meşgulatlar nihayette kubayıp getirir. Falancı maşını yaptı. Maşını uzun ikimikin ya ki kire gelgen mikin. Kayada işle yaptıkin, kança aileyi alı yaptıkin. İnsanın kendine faydası var. Ya diniye ya dünyasına faydası yok. Umur bir mertte belirledi genlerse. Şimdi behude narsalarla umurlu hazan kılması gerek insan. Allah'ın mucizeleri hakkında fikir kılsın. Kandı kudretli zat ekeni. Osmanlılar, bu falaklar, bu sayyaralar. Mana shular haqida o'ylansin inson, iymoni ortadi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bismillah. Bismillah. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aws radhiyallahu anhu 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala: "Al-kayyis man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut wa al-'ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah." Rawahu at-Tirmidhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه حديث حسن رواه الترمذي وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته رواه الترمذي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الله تعالى حمد سنالر پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله تعالى صلوات الله وسلم ربوسن Alloh taolo bilmaganimizni bildirsin, bilganimizga amal qildirsin. Bu muroqoba bobidagi oxirgi 3ta hadis. 3ta hadisi birinchisi Abu Ya'la Shaddod ibn Aws radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinyapti. Bu kishi o'ta aqlli insonlardan bo'lganlar. Rasulullohdan oz hadis rivoyat qilganlar, ya'ni 50 ga yaqin hadis rivoyat qilganlar xolos. Rivoyat qilyaptilar, Rasululloh aytdilarki, "Al-kayyisu man dana nafsahu va 'amila lima ba'dal maut." O'tkir, dono, aqlli odam o'zini hisob kitob qilgan, o'zini tergagan odam. O'limdan keyingi hayoti uchun ishlagan odam. Mana shu aqlli odam. O'tkir odam, dono odam. Ojiz odam nafsini xohishiga yurib, ko'ngli nimani istasa shuni qilavergan odam. Yana shu bilan birga Alloh taolodan umidlar qilgan, orzular qilgan odam dedilar Rasululloh. Inson farishta qilib yaratilmagan. Insonda shahvat bor, nafs bor, shayton bor. Doim kurashdi. Doim o'shuning uchun o'zini tergab, noto'g'ri qadam bosdimmi deb o'zini sarhisob qilib turish kerak. O'limdan keyingi hayoti uchun ishlagan deyilyapti. Aqlli odam bu dunyoni tugab ketishini biladi. Ya'ni tugaydigan mato. Hozir o'rtacha yashayotganlar 60-70 Rasululloh aytganlarki, ummatimning umri 60 bilan 70 o'rtasi deganlar. Ya'ni bundan o'tadiganlar juda oz bo'ladi. Ko'p g'olib odamlar shuncha yil yashaydi. 60 yil yashaydi, 70 yil yashaydi. Bir insonni orqasidan yetqich hayvon quvlab kelyapti. Qarshisidan bir chuqur chiqib qoldi. Chuqurga bir shoh osilib turibdi. Chuqur ichiga tushib olaman deb osildi. Osilib tushayotgan vaqtida chuqur tagida bir katta bir hayvon og'zini ochib turibdi. Chuqurga tushib ketayotganda o'sha chuqur devorlarida asal ham bor ekan. Asalni ta'mini tatib ko'rib, asal yoqib qoldi unga. Lekin bir vaqt ovoz chiqyaptiki, yuqorida oq qora sichqon haliga shohni qirqiyapti. Orqasidan yetqich hayvon quvlab kelyapti. Osilib olgan shoxchasini sichqonlar kemiryapti. Pastda bir katta bir bahaybat maxluq og'zini ochib turibdi. Bu bo'lsa, shu chuquri devordagi asalni ta'miga ishqvoz bo'lib, ana u narsalarni unutdi. Yetqich hayvon quvlayotganini ham, osilgan shoxini kemirayotgan sichqonlarda ham, hozir uzilib ketsa pastga tushadigan, og'ziga tushadigan yem bo'ladigan hayvonni bahaybat maxluqni ham unutdi. Dunyo hayoti tugayapti. Bu oq qora sichqon deganimiz kecha va kunduz. Kecha va kunduz bizni umrimizni kemirib kemirib tugatadi oxiri. Har bir kecha o'tgan sari, har bir kun o'tgan sari ana shu shoximiz kesilib kamayib boryapti. Uzilib tushadi. Pastdagi hayvon u qabr. Yondagi asal bo'lsa shu dunyoning lazzati. Haqiqatda inson o'ylanib ko'radigan bo'lsa juda qo'rqinchli. Ojiz odam kim? Ojiz odam nafsi tusagan ishni qiladi. Nimani xohlasa shuni qilib ketaveradi-da, yana xom xayol bo'lib Allohga orzular qiladi. Alloh meni kechir. Hech qanday amal yo'q. Hech qanday harakat yo'q. Allohdan qo'rqish yo'q. Yo namoz yo'q, yo boshqasi yo'q. Alloh kechiradi deb umid qilamiz deydi. Insonda harakat bo'lish kerak. Bu ojiz insonning ishi. Undan keyingi hadisda men husni islamil mar etarkuhu ma la ya'ni dedilar. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilyaptilar. Inson o'ziga moloyani bo'lgan, ya'ni o'ziga ahamiyati bo'lmagan, dinida ham, dunyosida ham ahamiyati bo'lmagan amalni tashlashi islomining chiroyligidandir, deyilyapti.
Hasuna islamuhu deyiladi. İslamı çiraylı buldu degani, yani İslamı mükemmel buldu degani. İslamı mükemmel buluş için insan özüge alakası bulmagan, mala yani bugün nasıl taşış gerek. Hazır mala yani ki biriliş nihayette kop. İnsanı çalakta degan nasıllar kop. Ya dini ge, ya dünyası ge faydası bulmagan meşgulatlar nihayette kop ayıp getken. Hama işte mala yani. Fakat tildeki mala yani emas. Doğru, tildeki mala yani insanga ahamiyat bulmagan nasıllar. E'tiborsiz bo'lgan narsani, diniga, dunyosiga foydasi bo'lmagan narsalarni ko'p gapirish ko'p emas, hatto gapirish o'zi insonni band qiladi. Lekin buni o'ziga cheklanmagan. Moloyani deganda hatto fikrdagi moloyani narsa. Kerak emas narsalar, orqasidan bir foyda bo'lmaydigan xayollar. O'ylab o'tiraveradi, hech qanday harakat qilish yo'q. Dunyosi uchun ham, dini uchun ham harakat qilmaydi. Xayolida shunday xayol qiladiki, go'yoki bir ozgina bir tijoratga harakat qilib, bu xayolda faqat qo'shiq qo'sha foyda ko'rayotgan, ustimiz foyda ko'rayotgan qilib tasavvur qiladi o'zini. Ya'ni uyg'oqda lekin tush ko'rayotgan inson bo'ladi bu. Yoki bo'lmasam xayolda ilm olayotgan, ilmga kirishayotgan bo'lib o'ylanadi. Katta olimdek tasavvur qiladi keyin o'zini. Yoki ibodatli, taqvoli bo'layotgandek his qiladi o'zini. Lekin amalga kirishi yo'q. Bu ham molo ya'ni. Molo ya'ni fikrlar, molo ya'ni o'ylar mana shular bo'ladi. Yana molo ya'ni narsalardan eng ko'p bo'ladigani tilda haliga aytganimizdek tildagi mola yani, mola yani deganimiz nima dedik? Insonga, ya'ni la yahummuhu deganda insonga ahamiyati bo'lmagan, yo diniga, yo dunyosiga ahamiyat bo'lmagan narsalar. Falonchi mashina olibdi. Mashina minib yuribdi ekan. Mashina o'zinikimikin yoki kiraga olganmikin? Yashayotgan uyi o'zini uyimi? Sotib olganmi? Qanchaga sotib oldi ekan? O'zi olganmikin yoki birov olib berganmikin? Dadasi olib berganmikin? Akasi olib berganmikin? Insonning yo diniga, dunyosiga foydasi bo'lmagan so'roqlar. Shu bilan vaqtini o'tkazadi, xayolini shu bilan band qiladi. Inson bu bilan musulmonchiligini go'zal qila olmaydi. Nima foydasi bor? Birovlarni masalan topayotgan puli, qayerda ishlayapti ekan, qancha oylik olyapti ekan? Insonga qanday foydasi bor? Yo diniga, yo dunyosiga foydasi yo'q. Mana shunday, yo diniga, yo dunyosiga befoyda bo'lgan narsalarni inson tashlash kerak. Umr bir marta beriladigan narsa. Shunday behuda narsalar bilan umrni xazon qilmaslik kerak inson. Masalan, inson bir hurmat qilgan inson oldida befoyda gaplar gapira olmaydi, jim o'tiradi. To'g'rimi? Biz Alloh taoloning nazoratidamiz doim. Shuning uchun insonni islomi chiroyli bo'lish uchun moloyani tark qilish kerak. Fikrdagi moloyani, qalbidagi ya'ni. O'ylamoqchi bo'lgan narsa o'ylanaman desa inson, ya'ni fikr qilaman desa Allohning mo'jizalari haqida fikr qilsin. Qanday qudratli zot ekani, osmonlar, bu falaklar, bu sayyoralar, mana shular haqida o'ylansin inson, iymoni ortadi. Allohning mahluqotlari haqida o'ylansin. Qanday mo'jizalar bilan yaratganligi, yana bunga iymoni ortadi. Undan keyin Alloh taoloning Qur'ondagi oyatlari haqida o'ylansin. Alloh taolo Qur'onda bergan odoblari, ta'limotlari qanday insonlarga baxt olib keladi? Qanday go'zal amallar hozirgacha, qiyomatgacha bu eskirmaydi, insoniyatni baxti uchun kelgan. Qaysi amal qanday qilsa yaxshi bo'ladi? Hozirgi vazifam nima deb shuni o'ylansin inson. Allohning ismlari haqida o'ylansin, ism sifatlari qanday mehribon, qanday ko'p hiba qiluvchi vahob zot, ya'ni ko'p sovg'a qiluvchi zot. Qanday mehribon zotligi haqida o'ylansin. Behuda so'zlar bilan tilini mashg'ul qilmasdan, foydali so'zlar bilan mashg'ul bo'lishga harakat qilish kerak. Undan keyin a'zolarini ham befoyda mola ya'nisiga ishlatmasin. Yo diniga foyda keltirsin, yo dunyosiga foyda keltirsin musulmon odam. Mana shunda islomi go'zal inson bo'ladi. Oxirgi hadis, muroqoba bobidagi oxirgi hadis. Bu hadisni ba'zi ulamolar zaif hadis deyishgan. Qisqacha ma'nosini aytamiz. Erkak kishidan ayolini nima uchun urgani haqida so'ralmaydi deyilgan hadis. Bu yerda erkak kishidan maqsad taqvoli inson. Ayollarni odob berish uchun urushga ruxsat berilgan. Bu endi oxirgi chora. Nasihat qiladi, har xil yo'llarni qiladi, uydagini chaqirtiradi. Bular erkak kishi uydagini chaqirtiradi. Xullas o'rtada bir kelishuvlar bo'ladi. Oxirgi chora keyin iloji bo'lmaganda urushga ruxsat berilgan. Taqvoli inson bo'lsa, bekordan bekorga urmaydi albatta. Nima uchun erkak kishidan ayol kishini urgani haqida, sabab haqida so'ralmaydi? Chunki bu er-xotinning o'rtasidagi ba'zi bir narsalar bo'lishi mumkin, tashqariga chiqish behayolik bo'ladi. Ikkovsining o'rtasidagi gaplar. Ya'ni oilani sirri bu narsa. Shuning uchun yaxshi inson bo'lsa bu insondan so'ralmaydi. Lekin agar zolim bo'lsa, nohaq zulm qilayotgan bo'lsa, buni albatta jazosini ko'radi qozi.
Albatta tergov qiladi, surishtiradi. Nima uchun urgan, agar noto'g'ri qilgan bo'lsa, buni jazosini beradi. Har holda bu hadisni zaif deyishgan ulamolar. Alloh alam, Alloh taolo bilmaganimizni bildirsin, bilganimizga amal qildirsin, to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Alloh taolo ihson darajasiga yetishimizni muvaffaq qilsin. Ya'ni Alloh taoloni ko'rib turganday ibodat qilish. Agar bu darajaga yeta olmasak, Alloh taolo bizni ko'rib turibdi degan iymonga erishishni, mana shu darajaga yetishni Alloh taolo muvaffaq qilsin. Alloh bilan uchrashishga tayyorgarlik ko'ryapmiz hozir biz hayotimizda. Qilmagan shu ishni deilsa, qila olmayman, tasha olmayman deydi. Tasha oladi. Internetga kirib o'tirib, soatni 1-2 qilib uxlab, undan keyin bomdodga tura olmaydi dedi tabiiy. Kuchim yetmadi, qila olmadim deganga kirmaydi. Allohning oldiga borganda bu uzrlar o'tmaydi inson. Agar musulmonlar Allohdan kuchimiz boricha taqvo qiladigan bo'lsak, dunyoyimiz oxiratimiz ham obod bo'lib ketadi. Hazil huzul bilan dindan chiqarib qo'yadigan so'zlarni gapiradi. Shariat hukmlarini masxara qiladi masalan.